بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalning a'zolari, sizlar bilan birgalikda arabcha gaplashamiz nomli darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Faqat bu safar biz Al-Arabiyyatu Bayniyada kitobining 2A qismidan foydalangan holatda darslarni olib boramiz. Ya'ni kanal o'z nomiga yarasha oddiydan murakkabgacha bo'lgan mavzularni o'z ichiga qamrab olishlikni maqsad qilgan. 2A ning birinchi darsi, ya'ni Al-aynayatu bis-sihhati mavzu al-vahdatul ula. Ushbu vahdaning birinchi darsi al-ifi' fil asali shifaun matni. Biz avval ushbu matnning audiosi bilan tanishib chiqamiz, so'ngra esa ushbu matnning tarjimasi va qoidalari bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Unday bo'lsa boshladik. Silsilatun fi ta'lim al-lughati al-arabiyyati li ghayri an-natiqin biha. Kitab at-talib ath-thani. Al-wahdatu al-ula. Ad-dars al-awwal. Istama' ila al-hiwar. Al-hiwar fi al-'asal shifaa. أمريض أنت؟ نعم، أشعر بآلام شديدة في المعدة. هل ذهبت إلى الطبيب؟ لا، لم أذهب إلى الطبيب ولم أتناول أي دواء. هل سمعت قصة الصحابي الذي عالجه الرسول صلى الله عليه وسلم بالعسل عندما اشتكى من بطنه؟ لا، لم أسمع بها. لقد أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أخا المريض أن يسقيه عسلا. وهل شفي؟ نعم، بعد أن سقاه 4 مرات. العسل؟ سبحان الله. نعم، العسل. قال تعالى: فيه شفاء للناس. سأتناول العسل مثل هذا الصحابي. توجد محلات كثيرة لبيع العسل في السوق المركزي. سأذهب الآن إلى هناك وأشتري العسل. شفاك الله. جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. العرب. Audio biraz eski versiyada ekan, ya'ni kitobning eski variantidagi audio ekan, sababi boshqa bir gaplarni ham aytib o'tib ketdi. Mana bu yerga yetib bo'lsak, hal samiyat taqissatus sahabillazi alajahu rasulullo sallallohu alayhi vasallam aynama ishtakabi min batnihi degan gaplarni qo'shib o'tdi. Bizlarga bu qismlar kerak emas albatta. Bu Al-Arabiyatu Bayniyadagi 2A qismning yangi versiyasi. Shu sababli audioda farqlar sezildi. Batnini o'rniga fi ma'idati so'zlarini ishlatish holati kuzatildi. E'tiborsiz qoldiramiz bu holatni. Qo'ldan kelgancha o'zim o'qib berishga harakat qilaman. Talaffuzda sal g'alizlik yoki g'alatilik, mahrajlar chiqmasligiga holatiga ko'zingiz tushsa, oldindan uzr so'rayman. Ba'zi bir holatlarda o'xshamay qoladi. Muhimi, biz o'rgansak bo'ldi. Hazim va Amir suhbati. Amaridun anta. Amaridun anta. A. O'zbek tilidagi mi so'roq yuklamasiga to'g'ri keladi. Mariyatun bemor, anta sen bemormisan? Yoki shuni o'zgartirib, at-tabibun anta sen shifokormisan? At-tilmizun anta sen o'quvchimisan? Tarzida boshqa bir misollar orqali ifodalashimiz mumkin. Na'am, ha, ash'uru bi alamin shadidatin fi batni. Ash'uru, men his qilaman. Yash'uru,
u his qiladi. Tash'uru u his qiladi ayolga nisbatan. Agar siz arab tilida fe'l mudori shaklini o'rgangan bo'lsangiz, tuzlanishi quyidagicha bo'ladi. Yash'uru, yash'urani, yash'uruna, tash'uru, tash'urani, yash'urna. Tash'uru, tash'urani, tash'uruna, tash'urina, tash'urani, tash'urna, ash'uru, nash'uru tarzida fe'l mudori shakl tuzlanadi. Bu ash'uru mutakallim mufrod siyg'a, ya'ni birlik kishilik birinchi shaxs birlik kishilik olmoshi. Ash'uru men his qilaman degani. Bi ash'uru bi hamma vaqt mana shu bi predlogi bilan birga keladi. Ash'uru bi ne his qilmoq. Ya'ni ingliz tilida yo inglizini qo'shmaymiz mayli bu yerga. Ne his qilmoq so'ziga to'g'ri keladi. Alamin bu og'riqlar degani. O'zbek tilidagi og'riq so'zining ko'plik shakli, ko'plik formasi alamin. Shadidatin. Ana endi bu yerda nega tamarbuta oldi? Shadidatin sifat asli, sifat bilan bog'langan od arab tilida g'ayri oqil ko'plik bo'lsa, ya'ni g'ayri oqil deganda insondan boshqa, insonni ifodalamaydigan so'zlarning ko'plik shakli bo'lsa, ulardan keyin keladigan ularga bog'liq so'zlar hamma vaqt muannas birlikda bo'lishi kerak. Shu sababli shadidatin bo'ldi. Fi batni oshqozonda. Ana endi na'am ash'uru bi alamin shadidatin fi batni bo'lsa, men qornimda kuchli og'riqni his qilyapman. Hal zahabta ila tabibi. Hal mi zahabta bording. Zahabta sen borning. Zahaba bormoq fe'li. Zahaba bordi o'zi asli boshqacha, ya'ni tusatishga e'tibor beramiz. Zahaba, zahaba, zahabu, zahabat, zahabata, zahabna, zahabta, zahabtuma, zahabtum. Zahabti, zahabtuma, zahabtunna, zahabtu, zahabna tarzida kishilik almashlarda tuzlanadi. Buni siz sarfanida o'tgan bo'lishingiz kerak. Zahabta muhatob mufrod siyg'a, ya'ni sen bording. Agar shuni men bordim desam, zahabtu tarzida ifodalayman. Ila tabibi, ila harfi jar. Harfi jardan keyin keladigan ot majrur tarzda turmoqda. At-tabibi. Oldindan bir narsani aytayin. Ikkinchi A qismni o'tadigan o'quvchilar ma'lum bir darajada arab tilidan sarf va nahvga doir ma'lum bir bilimlarni egallagan bo'lishligi kerak. Sababi darsda aynan arabcha atamalarini orqali qoidalarini tushuntirib berishlikka harakat qilamiz. Hal zahabta ila tabibi, sen shifokorga bordingmi? La lam azhab ila tabibi va lam atanawal ayya dawain. La inkor so'z yo'q degani, lam o'zbek tilida o'tgan zamon inkor yasovchi qo'shimcha ma inkor yuklamasiga to'g'ri keladi. Lam azhab men bormadim degani. Lamdan keyin keladigan so'z mudori majzum shaklda bo'lishi kerak. Sababi lam o'zidan keyin keladigan so'zni majzum holatga soladi. Shu sababli azhabu fe'li azhab shakliga o'tdi. Ila harfi jar at-tabibi majrur, ismi majrur. Ismi majrur emas, majrur shaklidagi ot bu. Yanglish ketdi. Va bu atf harfi lam atanawal. Bu yerda ham lam o'tgan zamonda inkori uchun kelmoqda va o'zidan keyin kelingan fe'l majzum holatiga keldi. Ayya nega mansub holatga keldi? Sabab u fe'ldan keyin zohir bo'lmoqda. Ayya ayyun so'zi bor. Har uchala shaxsa tuzlanadi. Va undan keyin keladigan so'z majrur holatda bo'lishi kerak. Ayya dawa'in. Tarjimasiga kelsak, lam azhab ila tabib, men shifokorga bormadim. Va lam atanawal ayya dawa'in,
أتناول يما أي قيس دواء دار ومن هجبر دارنا يمادم. هل سمعت قصة الصحابي الذي عالجه الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هل مي سمعت إشتين؟ هل سمعت بس إشتين ما قصة الصحابي صحابي الذي بو بنا صحابي دنكين كلا ديجن نسبي ألمش أولى رقشة المهتة. أجر سيز إنجلس سنل بلسانيز إنجلس لاجي هو relative pronouns كي تور كلا دي بنارسة أوزبك تلا بناقة خالت موجود مز بنا 100 يل أبالي أوزبك تلا باردي أوزبك أدب تلا لكن حاضر كنا بنارسة استعمالن چقب كتة الذي على أخذ برقايدة يعني نامه حاضر ايتمن نسبي almost deyip turaylik arabcha aynan atamasi yordamida chiqdi alajahu alaja shifo davolamoq degani alajahu mana bu hu as-sahobiyga tegishli uni davolagan ya'ni kim ar-rasulu sallallohu alayhi va sallam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem davolagan sahabi qissasini eshitganmisan? Tarzida tarjima qilamiz. La lam asma' biha mimma ishtaka sahabi. La yo'q, lam asma'. Asma'u eshitmoq, lam asma'. Eshitmadim biha. Bu yerda kitobga o'chirilgan ekan. Uni eshitmadim mimma Mimma o'zi qanday kelib qoldi e'tibor beramiz. Aslida min so'zi bor dan degani va ma bor nima degani arab tilida idg'om qoidasiga binoan sukunli nundan keyin mim harfi kelsa sukunli nun mimga idg'om qilinadi. Shu sababdan min dan ma'nosi beruvchi predlog ya'ni harf ma nima ma'nosini beruvchi so'zga qo'shilib mimma tarziga o'tdi. Mimma shtakas sahobiy sahobiy nimadan shikoyat qilgan? Ishtaka min batnihi shikoyat qilmoq mindan batnihi qornidan shikoyat qilgan. Mana shu yerda savol berishingiz mumkin. Nega bu yerda hamzaga, alifga harakat qo'yilmagan ishtaka deb o'qiyapsiz? Bu silosiy mazid boblaridan iftial bobining modiy shakli. Bu yerda iftaala vazniga tushadi. Shu sababli ishtaka tarzi aytilmoqda. Iftaala noqis fe'l shakli. Buni hali vaqt kelsa sarfani ham boshlab qo'yamiz. Yoki agar YouTube qidiruviga berib ko'rsangiz ham ushbu mavzudagi ko'plab darsliklarni uchratishingiz mumkin. Ishtaka shikoyat qilmoq iftaala va bobi noqis shaklda turibdi. Qornidan shikoyat qilgan. Davom etamiz. وكيف عالجه الرسول صلى الله عليه وسلم كيف قند عالجه عالج دوال مقهو انا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا قند دوال يان اما راى اخاه ان يسقيه عسلا بيغني نيشان تحلل سنشن جاكي سوزار ترجمة سنبيرغن حالة دوامي تامس اما راى بيرمق اخاه انين akasiga buyurdi an nimani yasqiyahu asalan uni asal bilan sug'orishni ya'ni unga asal ichkizishlikni akasiga buyurdi va hal shufiya va hal va hal o'zbek tilidagi menga to'g'ri keladi shufiya shifo topildi degani va hal shufiya u shifo topdimi na'am ba'da an سقاه ثلاث مرات ها بعد أن دنكين سقا يعني سقا بنا الله رقوة دلار بر نيجا بنا بولي افتي ديگن صرفا نزخلا براده سقاه انا سخرگن نزوين نيج مرتا
Salasa marratin. 3 marta. Uni 3 marta sug'orgach albatta shifo topdi. Al asalu. Asal. Subhanalloh. Subhanalloh. Ularni tarjima qilamiz. Naam. Ha. Al asalu. Ha, asal. Qala ta'ala fihi shifaa'un linnas. İnsanlar üçün unda şifa bor. Degan Alloh subhanahu va taolo. Keyingi gap. Sa'atanawalu al-'asala misla hadha as-sahabiyyi. Sa'atanawalu. Sa men iste'mol qilaman al-'asala asalni misla. Xuddiki hadha as-sahabi. Men xuddi shu sahobiy singari asalni iste'mol qilaman. Tujadu mahallatun li bay'il 'asali fi as-suqil markazi. Tujadu topasan mahalla topiladi. Tujadu mahallatun joylar maskanlar li bay'i sotish uchun li bay'il 'asali asal sotadigan mahallatun ya'ni mahallalar fi السوق المركزي مركزي بازار ده سأذهب الآن إلى هناك وأشتري العسل سأذهب برمن الآن حاضر إلى هنا ويرجع وأشتري صاتب من العسل أسلا أسلا صاتب من مين ويرجع حاضر برمن وعسل صاتب من شفاك الله الله شفا بيرسن Jazakallohu xayron. Alloh sizni ishingizga ko'ra ajr bersin yoki jazo bersin. Bu o'zbek tilida sal salbiy rahmonani ifodalab ketish mumkin, lekin arab tili nuqtai nazaridan Alloh sizni qilgan ishingiz uchun jazo bersin, bu butunlay boshqa ma'noni anglatadi. Siz ushbu o'rinda faqat arabcha fikrlashingiz kerak. Keyin tajribat kelgan ekan, bu tajribatlarni nariga kelgusi dars birgalikda bajaramiz. Vazifa o'laroq sizga Al-Arabiyyatu bayna yadayk kitobining 2-a qismini ushbu matnni yaxshilab o'rganishingiz va bilmagan so'zlaringiz lug'at daftariga tushirib yod olishingiz tavsiya qilinadi va matnni iloji boricha ko'proq o'qishga harakat qiling. Yanagi dars sizlar bilan birgalikda matnning savollari va mashqlarini birgalikda bajarib chiqamiz. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yoniga obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Va ushbu kitob asosida dars qilaradigan do'stlaringiz ham ushbu video darsliklarini taklif qilishingiz so'rab qolgan bo'lar edik. Agar dars davomida qandaydir bir kamchiliklarga bee'tibor yoki bila bilmay xatoga yo'l qo'ygan bo'lsak, oldindan uzr so'rayman, aybga buyurmaysiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.